Hamiga salom do'stlar, sizlar bilan yana Hamma bo'lib kanali. Bugun sizlar bilan qanaqa qilib arab programmasi, ya'ni kanalga odam qo'shilgan programmani vaqtini izlom qilishni o'rganamiz do'stlar. Buning uchun biz arab programmaga ishlagan paytimizda mana ko'rganlaringizdek mana vaqt chiqib kelyapti. Va bu vaqtda eng oson yo'li qo'shdi. Nastroykaga kiramiz. Nastroykaga kirib ekadan datani topib data vremadan vaqtni o'zgartiramiz do'stlar. Ko'rganingizdek vaqtni o'zgarib, soatni o'zgartirgandan keyin vaqt yo'qoldi do'stlar.